Xitay zulmü ve Uygurlarning siyasi amalsızlığı. Ahmetcan Ahadning taqdiridan ibret. Sharqiy Turkiston informatsion markazi. Qalamda izbasar. Xitay zulmining siyasi qonxo'r tabiati bu echinishlik voqea bilan texmi aydınlaşdı. Xitay kommunistik hakimiyetining Uyghur xalqiga qarshi yurgizayotgan erkiy qirg'inchiligi va sistemalik bostirishi faqat bir xalqning azobi bilanla cheklanib qolmadi. Bu zulm Xitoyning siyosiy va jamiyat kontrolligini kuchaytirish uchun yaratilgan geopolitik va ideologiyalik mexanizm bo'lib, Uyg'urlarni vatandili emas, chet ellardimi siyosiy amalsizlikka duchor qiladi. Ahmetcan Ahadning taqdiri bu zulmning siyosiy tabiiyatini va Uyg'urlarning davlatsizlik sababidan yetgan xorliqini cho'nqur yo'ritib berdi. Ahmetcanning taqdiri amaliyotda siyosatning qurbonidir. Ahmetcan Ahad Xitoydagi lagerlarda azob tortib, zulmni xalqaro axborotlarga yetkazgan. Turkiyada ve Çexiya parlamentida guvohlik bergan bir Uyg'ur ziyolisi edi. Uning Xitoyga qarshi siyosiy ko'rishi, erkinlik ve bexatarlik izlab Yevropaga qaytishi, ammo Bosniyada kasal bilan sirliq vafot bo'lishi Uyg'urlarning chet eldagi siyosiy ve qonuniy maydonsizligini ko'rsatdi. Eng ichinarlik yeri Onun cesedi 42 günden beri doktorxonada to'nlaqliq yatmoqda. Çünkü Xitoy pasportu sebebinden cesetini beriş üçün Xitoy elçixonasining ijozati talab qilinadi. Bu Xitoyning zulmining faqat tiriklarga emas, o'lganlarga mu chat kiyirdiganligini ko'rsatadi. Ahmetcanning hayoti va o'limi Xitoy rejimining siyosiy kontrolligining ne kadar çoğunqur ve keng kölemde ikenlikini aşkarlaydı. Uygurlarning xalqaro sahnede hech qanday siyasi vekilliki bolmag'ashqa, Xitoy puxraliqidan qutulolmaganligi sababidan ularning taqdiri Xitoyning siyasi irodasiga bog'lanib qoladi. Bu davlatsiz xalqning ne kadar ojiz ekanligini ko'rsatadigan ichinishlik manzara. Devletsizlik ve siyasi xorliq chekiga yetdi. Uyg'urlarning davlatsizligi Xitoy zulmining davomlashishidagi eng cho'ng sabab. Davlatsiz xalq bo'lish Uyg'urlarni xalqaro qonunlar va diplomatiyada qo'g'diy oladigan har qanday siyosiy quroldan mahrum qiladi. Ahmetcanning jasadini dafn qildirish uchun Xitoy elchixonasining ijozatiga muhtoj bo'lishi bu siyasi meydansızlıkның en iniq görünüşüdür. Xalqaro qonunlar bo'yicha Uyg'urlar Xitoy puhrasi deb qaraladi ve bu puhralık ularni Xitoyning siyasi kontrolligidan qutuldurmaydi. Bu yerde siyasi mesele shuki, Xitoy xalqaro jamiyatdagi iqtisodiy ve siyasi ta'sirini ishlatib, Uyg'urlarning haqlarini qo'g'daydigan her qanday tirishchanlikni bostırib atıdı. Türkiye'de Ahmetcan'a karşı asassız gumanxo'rlik ve qo'g'lanish bu xil siyasi besimning yerlik cemiyetlerdeki ko'rinishidir. Uyg'urlar arasında yüz bergen bu gumanxo'rlik Xitoyning Uyg'ur muhacirlarni yalg'izlantirish ve ularni siyasi jihatdan parchalash siyosatining bir natijasidir. Xalqaro jamiyatning roli ve mas'uliyati haqiqatan muhim. Xalqaro jamiyat bo'libmi g'arb davlatlari Xitoyning Uyg'urlarga qarshi zulmiga qarshi turishda ko'pincha sukutda qoldi. Bu sukut Xitoyning iqtisodiy kuchi ve geopolitik ta'siri sababidan yuz beryapti. Ammo Ahmetcanning taqdiri shuni ko'rsatdiki, Xitoy zulmiga qarshi turmaganda bu faqat vatan bilan cheklanib qolmasdan chet ellardagi Uyg'urlarning hayoti ve ölümüge ta'sir ko'rsatdi.
xalqaro jamiyat Uyg'urlarga siyosiy vakillik va qo'g'dinish bilan ta'minlash orqali Xitoyning bu sistemalik zulmiga qarshi turish kerak. Bu faqat guvohlik berish yoki ma'lumot yetkazish bilanla cheklanib qolmasligi, balki Xitoyga qarshi iqtisodiy va diplomatik besim yaratish, Uyg'urlarga panohlik berish va ularning xalqaro sahnada ovozini anglatish uchun maydon yaratish qatorliq harakatlarni o'z ichiga olish kerak. Uyg'urlarning siyosiy ko'rishi aniqroq qilib aytganda vatan va g'urur masalasiga berib taqishidi. Ahmadjonning taqdiridan ilingan eng cho'ng ibrat shuki, siyosatga aralashmayman degan pozitsiya Uyg'urlarni Xitoy zulmidan qutuldirmaydi. Siyosat davlatsiz xalq uchun hayot-mamot masalasidir. Davlat bo'lmaganda Uyg'urlarning g'ururi, haqlari va hatto o'z teniga ega bo'lishmi mumkin bo'lmaydi. Xitoyga qarshi kurash faqat guvohlik berish yoki axborotlarga ma'lumot yetkazish bilan cheklanib qolmasdan siyosiy birlik va davlat qurish ko'rishini talab qiladi. Uyg'urlar orasidagi gumonxo'rlik va parchalanish Xitoyning Uyg'urlarni yo'qotish siyosatining bir qismi sifatida ko'rilishi kerak. Bu gumonxo'rlikni yengish Uyg'urlarning o'zaro ittifoqlashishi va siyosiy maydon yaratishi orqali mumkin. Ahmadjonning taqdiri Uyg'urlarga siyosiy kurashning zarurligini va vatan qurishning muhimligini eskartdi. Xitoy kommunist hokimiyatining Sharqiy Turkiston xalqiga yurgizayotgan siyosiy zulmiga qarshi kurashni kuchaytirish zarur. Ahmadjon Ahadning taqdiri Xitoy zulmining faqat vatan bilan cheklanib qolmaganligini, balki chet eldagi Uyg'urlarning hayoti va o'limiga ta'sir ko'rsatadiganligini ko'rsatdi. Bu zulmga qarshi turish uchun Uyg'urlar siyosiy birlikka kelib, vatan qurish kurashini kuchaytirish kerak. Xalqaro jamiyat bo'lsa, Xitoyning irqiy qirg'inchiligiga qarshi turish uchun iqtisodiy va diplomatik besim yaratishi, Uyg'urlarga siyosiy vakillik va qo'g'dinish bilan ta'minlashi zarur. Ahmadjonning jasadi doktorxonada to'ng'og'liq yotganda Uyg'urlarning ko'rishi to'xtab qolmasligi kerak. Uning taqdiri bizning g'ururimiz va tenimizga ega bo'lish uchun vatan qurishning va siyosiy kurashning muhimligini yana bir qitim eskartdi. Biz Ahmadjonga va'da berishimiz kerak. Biz siyosatdan qochmaymiz. Biz vatan uchun kurash qilamiz. Chunki vatansiz tiriklikda o'limdimi xorliqdan qutula olmaymiz.